Assalomu alaykum muhtaram yurtdoshlar, Surxondaryo viloyati Termiz shahridan Umidjonman. Kaliforniya qizil yomg'ir chuvalchangi biznesi bilan shug'ullanamiz. Do'stlar, bir narsa aytmoqchiman. Xudo xolasa kelasi oyda, ya'ni noyabr oyini o'rtalarida, taxminan 15-sinfda to'y deb harakat qilaman. O'zim uylanyapman. Shu uylanish sababli, xudo xolasa nasib bo'lsa, yaxshi kunda, yaxshi tashvishda yuribman hozir. Shu kechagi kuningiz Allohga ming qatla shukr. Har doim yaxshi tashvishda bo'lishimizni Alloh nasib etsin. Shuning uchun aytmoqchiman, kelasi oyda, ya'ni noyabr oyini 15-sinfdagacha, ya'ni 15 emas, taxminan 10-sinfdagacha men savdo qilaman, ya'ni chuvalchang chiqaraman viloyatlarga. Undan keyin bilmadim, endi qancha dam olishimda ko'ramiz, vaziyatga qarab 5-10 kun dam olib, balki viloyatga chiqmasman undan keyin. Shuning uchun muhtaram yurtdoshlar, ya'ni meni bo'lajak shogirdlarim kimdadir misol uchun chuvalchang olish niyat bo'lsa, harakatlaringizni ko'ringlar. Agar kimdir o'sha vaqtgacha ko'p musofirlarimiz chetda, ya'ni Turkiyada, Rossiyada, Koreyada, Amerikada kelish niyatida yurganlar, kelamiz deb yurganlar balki yetib kelolmas, balki vaziyatga qarab yana ko'rarmiz. Lekin asosiy o'zim borib chuvalchang qo'yib berishim 10-sinfgacha, ya'ni 10-noyabrgacha. Shuni aytmoqchi edim. Yana bitta narsa, kimdir shogird bo'laman degan, ya'ni chuvalchang olaman degan odamlar mana shu oyda oxiri, oyda boshida bir telefonga chiqdingizlar, oyda oxiriga viloyatga chiqishim kerak, ya'ni Samarqandga, Qashqadaryoga borishim kerak, zakazim bor. Bilaylik, men strahovkamni olay, shunga qarab ishni ko'ramiz. Surxondaryo viloyati Termiz shahridan Umidjon, Kaliforniya qizil yomg'ir chuvalchang biznesi bilan shug'ullanamiz. Va shuningizdan pul qilib, Allohga ming qatta shukr, mashina oldik, uy oldim. Mana to'y ustida turib biz yaxshi kunda, yaxshi tashvishlarga ishlatyapmiz. Hammaga shunday pul, shunday yaxshi tashvishga ishlatish nasib etsin. Topayotgan pullaringizda musofirdagilar sog' bo'lasizlar. Surxondaryo viloyati Termiz shahridan Umidjon, sog' bo'lasiz.